Aralashmang. Chiqing bu yoqqa. Chiqing bu yoqqa. Sizni o'lingda janob viloyat hokimi. Otib tashlang. Sizga to'g'ri ma'lumot kirgizadigan odamni o'zi yo'q ekan. Haqiqatni man chiqaman, prezidentga man aytaman endi. O'tiraman mana shu yerda oxirigacha, oxirigacha gapini eshitaman. To'g'ri ma'lumot kirgizish kerak. Viloyat hokimiga. Yo'qot, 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 nima qilyapman man? Sana xohlagan ishingni qilding maktabda, hech kim hech narsa qilmadi-yu. Menga chora ko'riladimi? Nimaga tashqari chiqaman? Mana shu yerda turib oxirigacha eshitaman, prezidentga aytadigan gapim bor. Otsa mani olib chiqib O'zbekistonni oldiga otib tashlasa. Iya? Mana shu yerda o'tiraman. Mana shu yerda. Tegishli. Iya? Ko'rasan nima qilaman. Sumkamni bering. Tekshirsa tekshirmasin. Haysida viloyat hokimi? O'zi bosing.